Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar, mahalla telekanalining doimiy kuzatuvchilari, efirda Minbar dasturi. Bugun ko'rsatuvimizda yana bir mavzuga e'tiborimizni qaratamiz, ya'ni gender zo'ravonlikka qarshi kurash uchun 16 kunlik faollik, har birimiz zo'ravonliksiz hayotga qanday hissa qo'sha olamiz? Mazkur yo'nalishda gaplashamiz. Ushbu mavzuda suhbatlashish uchun studiyamizga bir guruh ekspertni taklif qilganmiz. Avvalo barchangizga tashrif uchun minnatdorlik bildiramiz. Bilasizki, gender zo'ravonlik inson huquqlarining qo'pol ravishda buzilishi hisoblanadi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, dunyo miqyosida 1.3 milliard jinsiy zo'ravonlik holatlari sodir bo'lmoqda va har 3-chi ayol mana shunday holatga duch kelyapti. E'tibor beradigan bo'lsak, bugun ijtimoiy tarmoqlarda ham mana shunday mavzular, videolar ommalashib bormoqda va savol tug'iladi. Nima uchun bu mavzuga e'tibor qaratishimiz kerak? Nega ommalashib bormoqda? Sabab nima? Va oqibatlari bilan biz qanday kurashishimiz kerak bo'ladi? Mazkur savollarni bevosita ekspertlarimiz orqali atroflicha tahlil qilishga harakat qilamiz. Endi dastlabki savolim shunday bo'ladi. Gender zo'ravonlik deyapmiz. Umuman bu tushunchaning ahamiyati nimada? Nimalar nazarda tutiladi? Mutaxassisimizdan boshlasak, marhamat Xurshid opa. Demak, zo'ravonlik bu bugungi kunda jamiyatda o'sha har qanday shaxsga nisbatan sodir etilishi mumkin bo'lgan harakat yoki harakatsizlikda namoyon bo'luvchi o'sha shaxsga nisbatan uni kamsitish, haqoratlash yoki turli ko'rinishdagi zararni yetkazish, huquqini cheklashda, ya'ni jismoniy, jinsiy yoki psixologik, iqtisodiy ko'rinishdagi harakat yoki harakatsizlik orqali zarar yetkazishida, huquqini cheklashida namoyon bo'luvchi harakat hisoblanadi. Ana endi bu tushunchalar orasida biz bugungi kunda o'sha tadqiqotlar, xorijiy mamlakatlarning tajribasi asosida va umuman nazariya va amaliyotda tushunchalar paydo bo'ldiki, bu oilaviy zo'ravonlik tushunchasi, bundan tashqari aytaylik gender zo'ravonlik tushunchalari ham mavjud. Umuman olib qaraganda gender zo'ravonlik tushunchasi mana shu biz bilgan jinoiy xatti-harakat yoki huquqbuzarlik harakatidan farqlanuvchi tomoni jihati shundan iboratki, ushbu harakat yoki harakatsizlik uni jinsiga nisbatan kamsitishda namoyon bo'ladi. Ya'ni ayolni ayolligi uchun kamsitiladi yoki erkak erkakligi uchun kamsitiladi yoki boshqa shaxslarni olib qaraydigan bo'lsak, bunga ya'ni yondashuvni yana kengaytiradigan bo'lsak, nogironligi bo'lgan shaxslarni ularni nogironligi uchun kamsitgan holatda zarar yetkazish yoki haqoratlash, ularni shani va qadr-qimmatiga putur yetkazish kabilarda namoyon bo'lishi mumkin. Ana endi bu tushunchalarni orasida ko'proq e'tibor va yondashuv xotin-qizlarga nisbatan qaratiladi. Buning asosiy aksariyat sababi amaliyotda ko'p holatlarda ayol o'sha ayol bo'lganligi uchun kamsitilishi va o'sha zo'ravonlikka duch kelgan holatlar va o'sha keyslarning eng ko'plarini shu jabrlanuvchilari xotin-qizlar bo'lganligi sababli ko'proq e'tibor shu jihatga qaratiladi. Aslini olganda bu tushunchada boshqa shaxslarning ham ishtiroki bor. Shu sababli ham mana bugungi kunda qonunchilikni takomillashtirishda biz bugungi kunda bolaga nisbatan ham zo'ravonlikni ko'rib chiqmoqdamiz va hozir mana aytib o'tyapsiz, o'zgarishlar ham kiritildi. Albatta, qonunchilik o'zgarib boryapti. Aynan gender zo'ravonlikda har qanday insonni bir-biriga nisbatan mana shunday ta'ziqlar amalga oshirishi tushuniladi, sodda qilib aytganda. Endi ko'proq o'sha oilaviy shakllarda yuzaga kelyapti-da, ayollarga oilada qiyinchilik ko'rishi, har tomonlama jinsiy zo'ravonlik qilinishi, ruhiy zo'ravonlik qilinishi. Nima uchun mana shu ayollarga, qizlarga nisbatan bo'layotgan holat ko'p? Nima uchun ko'p? Qarashlarimiz o'zgarmayaptimi? Nima uchun bu narsani biz yo'qota olmayapmiz jamiyatimizda? Marhamat, ekspertlarimiz. Ko'p deb aytamiz-ku, lekin hozir mana oxirgi yillarda e'tibor qaratadigan bo'lsangiz, mustaqil O'zbekistonimizda har bitta sohada yuksalish va rivojlanish ketyapti. Xuddi shunday bizni sohamizda ham tazyiq va zo'ravonlikka uchragan ayollar hamda ularni voyaga yetmagan farzandlari o'rtasida olib borilayotgan ishlar bo'yicha ham ancha o'zgarishlar bo'lib o'tdi. Buni quyidagi
lada ko'rishimiz mumkin. Masalan, 10-moyda muhtaram prezidentimizni 175-chi sonli qarorlar qabul qilindi. Bu qarorda bizani qiladigan ishimizni hammasi bosqichma-bosqich, nafaqat bizda, hamkor tashkilotlarning ham ishlari bosqichma-bosqich ko'rsatib o'tildi. Endi bilasizmi, tazyiq va zo'ravonlikka uchragan ayollarni to'g'ridan-to'g'ri reabilitatsiyaga olib kelishdan tashqari, agar o'shani oilasida yoki turli joylarda tazyiq va zo'ravonlikka uchragan ayollarimiz bo'lsa, himoya orderi bermasdan turli hududlarda joylashgan inson markazi xodimlari tomonidan ambulator yordam xizmatlarini olishlari mumkin. Dastlabki holatida, dastlabki holatda sodir bo'lganda. Ha. Endi mana shu 175-chi muhtaram prezidentimizning qarorlariga asosan Vazirlar Mahkamasini 25 iyunda 354-chi sonli qarori qabul qilindi va bu qarorda ham bizning asosiy vazifalarimiz o'sha savolnomani tuzishdan boshlab to tazyiq va zo'ravonlikka uchragan ayolni sog'lomlashtirib chiqargunimizcha qilinadigan dastur, hujjatlar, qiladigan ishlarimiz ko'rsatib o'tildi. Dilorom, bilasizmi, hozir mana qilinayotgan ishlar, vazifalar, maqsadlarga gapiradigan bo'lsak, qonunchilik, qarorlar haqida gapiradigan bo'lsak, ko'rsatuvimiz yetmaydi. Lekin bizni qiynayotgan masala nima? Nimaga bu masalani mana hammasi hujjatlashtirishda juda ham yaxshi yo'lga qo'yilgan, nega ijrosida, ta'minlanishida, hal etilishida yuzaga chiqmayapti? Nima sababdan buni? Sabablarini tahlil qilsak, sababi Yorqinoy bilasizmi? Chunki bu oilada de baribir zo'ravonlik tushunchasi ham, tazyiq tushunchasi ham bu oilada boshlanadi. Nimaga? Chunki oddiy holat. Oilada o'g'il yoki qiz farzand tug'ilsa, qiz tug'ilib qolsa, qo'y bir keyingisi o'g'il bo'ladi deymiz, xafa bo'lma deymiz. Xuddiki qiz bola inson emas yoki bir ne'mat emas deb qaraymiz. Ilk tushunchalarni o'zi bir oilada. Qiz bola bilan o'g'il bolani o'qishi kerak bo'ladigan bo'lsa, oliy ta'limda bu qiz bola uzatilib ketadi, qo'y ertaga o'g'il bola bizani boqadi, uni o'qishi biz uchun kerak, qizniki kerak emas. Mayli, hunar o'rganib qolsin, uyda o'tirsin tinchgina deymiz. Demak, dastlab ota-onani o'zi boshlaydi. Ota-onani o'zi o'g'ilni yoki qizni turmushga berayotgan paytda, uylantirayotgan paytda ham ko'ngliga qaralmaslik. Bu eng katta, chunki oilaviy zo'ravonliklarda sabab, mana oilagacha kirib boramiz-ku, keyslar misolida ishlaymiz fuqarolar bilan. Nima uchun ayolingizni urdingiz yoki nima uchun turmush o'rtog'ingiz bilan doimiy nizoda yashaysiz deganimizda, men bu qizni xohlamaganman uylanishni. Buni menga majburlab olib berishgan yoki kelinlarimiz, men bu insonga turmushga chiqishni xohlamaganman, menga yoqmagan, hech bir xarakterimiz, dunyo qarashimiz to'g'ri kelmagan, lekin majburlab ota-onam rozi bo'lsin desang, oqqa bormasin desang, ota-onamni duosini olaman desang, mana shu insonga turmushga chiqasan deyishdi. Mana endi men bir jahannamda yashayapman, ota-onam rozi bo'lishi uchun mana shu yerda chidab yashayapman deyishadi. Lekin qarasangiz, majburlab nikoh qurdirib bo'lmaydi, majburlab yashatib bo'lmaydi, majburlab sevdirib bo'lmaydi. Shuni tushunib yetish yapti, afsuski insonlar. Demak, qarashlar, tushunchalar o'zgarmayapti. Hali hanuz o'sha stereotiplar bilan yashayapmiz, to'g'rimi? Marhamat. Yana bitta shu ayollarimizning o'zining haqqlarini, qonuniy manfaatlarini tushunmasligi, o'sha uyda zo'ravonlikka uchraganda, masalan, jismoniy zo'ravonlik bo'lsa, bilishimiz mumkin. Tibbiyot muassasasiga borganda 103-102 ga murojaat beradi. Shunda bilamiz, lekin oiladagi iqtisodiy, ruhiy zo'ravonlikni aniqlash juda qiyin. Ko'pincha o'sha qizlarimiz onasiga borib, ona o'sha zo'ravonlik haqida aytganda, onalarimiz chida, yasha, mahalla ko'cha deymiz. Nima degan, mana biz ham shunaqa chidab yashab kelganmiz, san ham chida yashab deb, shunaqa holatlarda qizlarimiz zo'ravonlikka ko'proq uchrab qoladi. Shu maqsadda shu mahallalarda xavfsiz mahalla, xavfsiz hovli tamoyili asosida mahalla yettiliklari tashkil etilgan. Shu mahalla yettiliklariga o'sha huquqbuzarlik sodir etish yoki jabrlanish ehtimol bo'lgan xotin-qizlar bilan ishlash bo'yicha topshiriqlar berilgan. Undan tashqari o'sha joylarda xotin-qizlar masalasi bo'yicha inspektorlarimiz bor. Ular o'sha oilalarga o'sha tegishli tashkilotlar bilan kirib, o'sha oiladagi muammolarni o'rganib, ayollarimiz muammolarini o'rganib, ularga yordamlar berib kelmoqda. Mana Dilorom aytganlaridek, o'sha prezident qarori, 175-chi sonli prezident qaroriga asosan, o'sha haqiqatda oilada zo'ravonlikka uchragan bo'lsa, ayollar zudlik bilan tibbiyot muassasalarida ko'nikma markazlar tashkil etilgan. 3 kunlik ko'nikma markaziga olib chiqib ketib, farzandlari bilan ularga o'tta tibbiy yordamlar ko'rsatiladi, kasalliklar aniqlanadi. Yana ham yordam kerak bo'lsa,
himoya orderi berib, ayollarimiz ayollar reabilitatsiya qilish va moslashtirish markazlariga joylashtirishimiz kerak. Endi bitta narsani tan olishimiz kerak, mana himoya orderi har doim ham himoya qilmayapti-da. Ko'ryapmizki, himoya orderi bo'lgan ayollarni mana fojiali halok bo'lgan holatlari ham kuzatilyapti. Nima uchun qonunda aynan ishlashi yoki o'sha zo'ravonlik qilayotgan shaxs bundan qo'rqmayapti? Zo'ravon bilan ishlash kerak-da, bizda bilan tuzatish dasturlari bor. Bizaga yetili inson markazlariga tazyiq va zo'ravonlik bilan 1146 qisqa raqam orqali yoki 102 ichki ishlar organlarining navbatchilik qismiga kelib tushgan murojaatlar orqali yoki o'sha mahalla fuqarolar yig'indagi bizani ijtimoiy xodimlarimizga kelib tushgan murojaatlar orqali yoki to'g'ridan-to'g'ri inson markaziga qilingan murojaatlarda ko'rib chiqamiz va o'sha jabrdiydagi birlamchi o'sha yordamlarni ko'rsatamiz. Psixologik, yuridik, ijtimoiy barcha yordamlarni agar zarur holatlar bo'ladigan bo'lsa, hozir aytib o'tganlaridek 1-oktyabrdan boshlab tibbiyot muassasalarida birlamchi ko'makxonalar tashkil etildi 3 kunlik muddatga. Mana shu 3 kunlik muddatga joylashtiramiz o'zini va farzandlarini ham birgalikda. Va agar mana shu jabrdiydagi chuqurlashtirilgan reabilitatsiya dasturini o'tash kerak bo'ladigan bo'lsa, ana undan keyin o'sha tibbiyot muassasasining xulosasiga ko'ra ichki ishlar profilaktika inspektori bilan ham birgalikda reabilitatsiya markaziga olib borib 6 oylik muddatga joylanadi. Oldin 6 oylik muddat deyilmasdi, qisqa muddat edi. 1 oygacha edi. Hozir endi 6 oylik muddatgacha. Lekin reabilitatsiya dastur o'sha markaziga joylandi bo'ldi degani ham emas. Ularga psixologik, yuridik xizmatlar ko'rsatiladi. Uni toptalgan haq-huquqlari bormi? Yoki unga ko'rsatilgan travmalar bo'yicha, o'sha psixologik travmalar bo'yicha ishlanadi va uni kasb-hunarga o'qitish ham reabilitatsiya markazlarida joriy etilgan. Demak, o'zini o'zi ta'minotchiga aylanish kerak, to'g'rimi? Albatta. 6 oydan so'ng ham u hayotini davom ettirish kerak. Keyingi hayotini. Mana shu muddatda zo'ravon bilan ham o'sha tuzatish dasturlari asosida ishlanadi. O'sha agressor, zo'ravon o'zini qilayotgan xatti-harakatini nima sababdan qilayotganini tushunib yetmasa, u jazosini olmasa yoki bo'lmasam, o'zini xatti-harakatlarga javob beradigan darajada aqlini yig'ib-yig'ishtirib o'ziga bir javob beradigan bo'lmasa, bu tazyiq zo'ravonlik davom etaveradi. Endi bitta narsa bor, Gul opa, sizga murojaat etmoqchiman. Mana zo'ravonlik holatida bir inson kimgadir tazyiq o'tkazadi va mana shunday tazyiq o'tkazish uchun u qanday bo'lish kerak? Qanday insonning qiyofadan chiqishi kerak? Bilasizmi, mana shu hozirgi kunda juda ham avjoga mana zo'ravon va bizni o'sha qurbonlarimiz bor-da. Yuqorida aytib o'tishyapti, turli xil ko'rinishlari bor bu zo'ravonlikni ham, lekin hamma narsani chegarasi bor-da. Aynan bizni masalan o'sha mentalitetimizdagi o'sha tanlovlarni o'zi ayol kishiga boshqacha e'tibor, erkak kishiga boshqacha e'tibor bo'lganligini o'zi bitta kamsitish hisoblanadi-da. Qiz bola xuddiki past darajadagi insonday qaralib, mana shu narsani o'zi ham qarashlarini o'zgartiradi. Keyin bizni qadriyatlarimiz bor-da, erkakni har doim ulug' sanaymiz, erkaklarni nima deydi, alohida o'rni bor biz uchun. Lekin mana shunaqa o'rnidan ular nima deydi, suiiste'mol qilishni boshlaydi o'zini nimasini. Bu degani nima deydi, hurmat bilan qarash, qo'rqib qarash emas. Mana shu tushunchani farqi bor-da. Hurmat bilan qo'rquvni farqi bor. Bizda o'sha qizlarni qo'rquv bilan nima deydi, tabiiylik muhitida tarbiyalash mana shu narsaga olib keladi. Keyin bizda mana shu qizlarni bir nima deydi, ta'limga berishni o'rniga, ularni o'qitishni o'rniga qiz bola men uchun nima qilib berardi? Ertachiroq qutulish, tezroq turmushga berish degan qarashlar bor-da. Mana shu narsani o'zi ham hali hayot haqida tushunchalari bo'lmagan, bilimi bo'lmagan, qo'lida bir kasb-hunari bo'lmagan, hayotda har qanaqa vaziyatda o'zini o'rnini topishni bilmagan qizlarimiz o'sha turmushga chiqadi-da, hayotda bir to'siqlari kelgan paytda mana shunaqangi zo'ravonga duch keladi. Bunaqa holatda o'zini himoyalanishni ham bilmaydi ayol qizlarimiz. Va shunaqa bo'ladiki, zo'ravonlar uni ham darajalari bor-da. Yengil darajalari bor, o'rta darajalari bor, shunaqangi masalan hayot uchun xavf soluvchi zo'ravonlar bor-da. Bizda hozir juda ham ko'p mana psixologlar ham avjiga chiqdi. Zo'ravon bo'ldimi qoch, zo'ravon bo'ldimi qoch. Lekin mundoq qaraydigan bo'lsak, bizni mentalitetda zo'ravonlikka nima deydi, moyil bo'lgan insonlar juda ko'pda. Hamma zo'ravondan qochib ketsa, bilasizmi, qancha oilalar nima bo'lib ketadi, barbod bo'lib ketadi. Aynan o'sha zo'ravon nima uchun tarbiyalanadi? O'shanga moyil bo'lgan ayollar bo'ladi. Ruhiy travmalari bo'ladi, tarbiyadagi nuqsonlari bo'ladi. O'sha noto'liq oilalar bo'lishi mumkin. Mana shu narsa uchun u uni qilayotgan kamsitishlariga meni o'zimni aybim bo'lsa kerak, meni o'zimni nojo'ya tomonim bo'lsa kerak degan o'zlarini ayblovlari orqali o'sha
zo'ravonni zulmiga chidab yashaydi-da, u hattoki zo'ravonlikda yashayotganligini bilmaydi. Kun kelib bir kuni og'ir kasalliklarga uchragan paytda, shifokorlarga kelgan paytda, u qanaqadir ruhiy depressiyada uchraganda, uni o'sha ruhiy zo'ravon oilada yashayotganligini bilishimiz mumkin. Yoki bo'lmasa, bizda mana bot-bot ijtimoiy tarmoqlarda quloqlarimizga chalinib qolyaptiki, bolasini ayiqni tagiga tashlabdi, yoki nimadir harakatlar sodir etgan holatlar, bu o'sha ruhiy zo'ravonlikdan ezilib, o'sha ruhiy darajasi og'ir ahvolga borib qolgan ayollar bo'lishi mumkin-da. Alamzadalik holatida u farzandidan oladi oxiri. U nevrotik holatlari psixoz darajasigacha kuchayib ketgan ayollar, ular ruhiy nosog'lom ayollar darajasiga tushgan. Hattoki ular o'sha ruhiyatiga zulm bo'layotganligini tushunmaydi. Uni oddiy hol deb qaraydi-da. O'sha uchun mana siz savol beryapsiz. Tashqi tomondan yordamlar beriladi, qonunlar ishlab chiqariladi. Hammasi bo'lishi mumkin. Lekin qachonki ayol ko'zini ochmasa, faqat ayollar emas, statistika keltiryaptilar, haqiqatda erkaklar orasida ham zo'ravonlikka uchraydiganlar bor. O'sha sheriklarni orasida kim ruhiy ustunlik bo'lsa, o'sha zo'ravonligini o'tkazadi-da. Demak, qarshi kurashish kerak, o'z o'rnini topishga harakat qilish kerak. Avvalo o'zini mana shu kurash deydigan chiqib ketish kerak. Yorqina, kurashish deydigan bo'lsa, kurash ketadi-da. Bu yerda kurash emas, o'zini anglash degani. Meni nima tomonim borki, ulim menga o'sha tomonidan zulm o'tkazyapti, qaysi tomonimni nima qilish kerak, nima deydi, himoyalanish, rivojlantirishim kerak. Masalan, oddiy o'sha iqtisodiy zo'ravonlikda ham erkak pul topsa, pul topmaydigan ayolini haqoratlashi mumkin, yoki teskarisi bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin, ayol yaxshi pul topishi mumkin, er yaxshi pul topmasligi mumkin. O'sha tomondan qanday qilib shakllansam, men ham yaxshi pul topa olishim mumkin. Hattoki o'sha uyda o'tirgan ayolning ham qanaqadir bir kasb hunari bo'lishi, o'zini bitta alohida moddiy hamyoni bo'lishi, bu ham bitta immunitet hisoblanadi. O'ziga o'z bo'lgan ishonchi ortadida, iqtisodiy, demak, har jihatdan o'zini ta'minlay oladigan ayol. Yana bir jihati bor, hozir men murojaat etmoqchiman mutaxassis larimizga. Qarang, mana yuqorida e'tibor beryapmiz, o'sha oilada gap qaytarish kerak emas. Erkakning o'rni haqida doimiy ravishda qiz bola balog'atga yetgunga qadar tushuntiriladi, unga o'qitiriladi, singdiriladi. O'sha stereotiplar balki ayol qizlarimizni jamiyatda mana shunday zo'ravonlik holatiga olib kelayotgandir. Gapirma, gap qaytarma, fikringni aytma, sening haqqing yo'q degan qarashlar. Shu ham sabab bo'lmayaptimi? Uni yoshligidan qizlarni o'zini o'zi, demak, fikrini aytishga haqli ekanligini o'qitirib katta qilish kerakdir aslida. Marhamat. Mana bugun juda ham muhim bir dolzarb mavzuni ko'taribsiz. Mana shu hozir mana shu yerga yig'ilgan barcha ekspertlar hammamizni maqsadimiz bitta ekan. Chunki bu mana shu gender zo'ravonlikni oldini olish 16 tamoyiliga biz nima qilyapmiz? Demak, xuddi shu zo'ravonlikni oldini olish, ayollarda jamiyatda o'z o'rnini topib olishligi uchun muhtaram prezidentimizni 2022 yil 8 avgustda 437 qarori bilan Vazirlar Mahkamasi tomonidan tasdiqlandi, oqli ayollar harakati yo'lga qo'yildi. Bu oqli ayollar harakati vazifalari nimalardan iborat? Demak, oqli ayollar deganda nafaqat uyda o'tirgan yoki bekorchi bo'lgan ayollar emas. Bular davlat ishlarida ishlagan, o'z obro'-e'tiborlariga ega bo'lgan, hayotda oilasida tinib tinchigan, farzandlarini to'g'ri yo'lga sola olgan ayollardan iborat guruh. Bu hozircha Toshkent viloyatida tatbiq etildi. Hozir Toshkent viloyatimizda 22 tuman shahar bo'lsa, 22 tuman shaharimizda har bir bittadan rahbar saylangan. U rahbarlardan Dildora opa, bilasizmi, so'zingizni bo'ldim. Mana e'tibor bering. O'zi jamiyatga e'tibor beradigan bo'lsak, har bir ayol oqila. U bir ayolni bekasi bo'lgandan so'ng farzandni dunyoga keltiradi, uni tarbiyalaydi. U oqli ayol. Lekin ayrim o'sha ta'sirlar, zo'ravonlik holatlari uni mana shu tabiatidagi xislatlarni yo'q bo'lishiga, parchalab ketishiga sababchi bo'lyapti-da. Shuning uchun mana shunday ayollarni safini kengaytirish uchun nima qilishimiz kerak? Ularning muammosini hal etishimiz kerak. Qanday yordam beramiz? Aytmoqchiman, har bir mahallalar kesimida mana shunday jamiyatimizga kerakli insonlarni yetkazib berish, o'sha qizlarimizni to'g'ri yo'lga sola olish maqsadida 15 tadan oqli ayollar tashkil qilingan. Bu oqli ayollar guruhpasida nafaqat psixologlar, advokatlar bor, ichki ishlar xodimlari bor, tadbirkorlar bor,
ota-onalar bor, hammamiz birgalikda tegishli muassasalar bilan, mana ichki ishlar bilan, xotin-qizlar bilan ishlash inspektorlari bilan birgalikda, mahallalardagi xotin-qizlar faollari bilan birgalikda mana shu tazyiqqa uchrayotgan notinch oilalarga kirib boramiz, ota-onalar bilan birgalikda. Avvalambor ularga kirib sabablari nimada? Mana kirib borilyapti. Nima sabablar bor oilalarda? Mana sababi nima? Balkim bitta sababini aytadigan bo'lsak, ko'pchilik kelinlar qaynonalardan norozi. Yoki turmush o'rtog'idan norozi. Turmush o'rtog'im boqolmaydi deydi, turmush o'rtog'im ichib keladi deydi, qaynonam deydi, menga deydi zo'rlik qiladi deydi. Mani yurish-turishimga xo'jayin bo'ladi deydi. Mana shularni ko'pchiligi kelinlarda norozichiligi orqasidan kelib chiqadi. Aytadi, biz addinni alohida yashasak, yaxshi yashayman. Lekin qaynonam bilan yashasam yasha olmayman. Biz xuddi shu maqsadda joylardagi xotin-qizlar faollari bilan, shahar xotin-qizlar rahbarlari bilan birgalikda mana shu turmushga tayyorlayotgan yoshlarimizni juda ham bir aqlli oilani qiyinchiliklariga qaramasdan, hayotda har narsa bo'ladi-da, qiyinchiliklar bo'ladi, yengillik o'shu uchun yosh kelin-kuyovlar markazi tashkil qilganmiz. Ularni o'qitamiz, bir oy davomida, ikki oy davomida ular mana shu hayotga tayyor buguniga qadar biz ularni o'qitamiz. Ikkinchi tarafi bor-da, opajon. Qarang, hozir kelinlar qaynonadan norozi deyapsiz-ku, lekin bizda mana kuni kecha shunaqa holat bo'ldi. Tazyiq va zo'ravonlik bo'yicha 11:46 ga murojaat kelib tushgan va joyiga chiqqan holatda o'rganganimizda qaynona o'g'illarni kelinlardan rashk qilar ekanlar. Kelin bilan o'g'il juda ham bir ahil inoq, juda ham yaxshi yashashadi, lekin qaynonani turmush o'rtoqlari yo'q ekan va bularni baxtini ko'ra olmasdan o'zlari aytayotdilar qaynona, "Men nima qilay?" dedilar oxiri. "Urdiraman kelinimni de, shunda maza qilaman, rohatlanaman" dedilar. Mana bunaqa holatlar ham bor. O'sha kelinning noroziligini tegida baribir azgina bo'lsa ham haqiqat bor. Bizani bilasizmi, hayotimizda ikkita buyuk maskan bor-da. Birinchisi bizni tug'ilib o'sgan maskan bo'lsa, ikkinchisi bu biz o'sha nimani barpo etadigan oilamiz, yaratadigan oilamiz bo'ladi. Ya'ni bizni tug'ilib o'sgan oilada agar o'zimizni chiroyli tarbiya topmagan bo'lsak, o'sha mehrda, sevgida tarbiya topmagan bo'lsak, ota-onamiz o'ziga bir-biri bilan chiroyli munosabatda bo'lmagan bo'lsa, o'sha namunali ota-ona, turmush o'rtoq, er-xotin modelini shakllantirib bizga namuna qilib ko'rsatmagan bo'lsa, ertaga bizni barpo etadigan o'sha buyuk muqaddas dargohimizda ham xuddi shuni takrorlaymiz. Ya'ni siz chiroyli qilib tarbiya qilib, u qizni voyaga yetkazib turmushga berdingiz. Lekin u oilani muhiti qanaqa? U qanaqa bir qadriyatlar asosida qurilgan va shakllangan? Unga biz javob bera olmaymiz. Suvchi bo'lib, masalan, surishtirib borganda hamma maqtaydi, zo'r deydi. Lekin u oilaga kirib borganingizda chiqib keladi bunaqa nimalar. O'sha qaynonaning travmalari, kerak bo'lsa qaynotani ham bunaqa aralashuvlar bo'ladi. Hatto yaqinlar orasida ham bilmaysiz, yaqin do'stlaringizni ham. Faqatgina o'sha oilada yashagandan so'ng o'sha og'riqlari yuzaga chiqadi-da. Xurjida bir fikrlar bor edi. Ha, fikr shundan iboratki, ya'ni oilaviy zo'ravonlik va gender zo'ravonlik o'rtasidagi farq shundan iboratki, ya'ni biz o'sha oilada ishonch bildirgan, mehr bergan insonlarimiz tomonidan, demak, zo'ravonlikka uchraymiz. Gender zo'ravonlik turida esa, ya'ni jinsiga qarab kamsitishda ko'proq namoyon bo'ladi. Bu ko'chada, mehnat jamoasida, ta'lim muassasasida ham sodir etilishi mumkin. Endi ko'proq o'sha statistik ma'lumotlar shuni ko'rsatadiki, ko'proq tazyiq zo'ravonlik oilada uchraganligi va buni tadqiqotlarda o'rganishlar, shu institut tomonidan olib borilgan tadqiqotlarda ham shu xotin-qizlarimiz aytishadiki, ko'proq gap qaytarganim uchun va shu buyurilgan ishni ular istaklariga monand tarzda bajarmaganligim uchun ko'p holatlarda rashk sababli deb ham sabablarni ko'rsatishadi va psixologlarni o'sha tahlillari bilan birgalikda olib borilgan tadqiqotlarda aytiladiki, o'sha oiladagi biron bir shaxsni ustun ko'rishi o'zini oilada va boshqa oila a'zolarini unga tobiylikda ushlashga qaratilgan o'sha siyosati bo'ladi oilada. Biron bir shaxsni, bu erkak kishi bo'lishi mumkin, bu ayol qaynona bo'lishi mumkin yoki erkak o'sha qaynota bo'lishi mumkin. Ya'ni oilada bir ustun shaxs bor va
va qolganlar unga tabiiy bo'lish kerak degan bir tushunchalar bilan qarashlar bilan va sabablarda mana shu tushunchalar yotadi va yana bir sabablari borki biz ko'proq o'sha fuqarolarimizga, ayollarimizga ham, erkaklarimizga ham to'g'ri tushuntirishimiz kerakki, nizoni zo'ravonlikdan ajratib olishimiz kerakdi bizni. Biz ba'zi holatlarda mana tadqiqotlarda murojaat qilganimizda ayollar aytishadiki, bir so'kinishni o'zi ham zo'ravonlik deyshadi, yoki bir tarsakini o'zi zo'ravonlik, yoki har qanday haqorat ham menga bir o'sha harakatsizlik bo'lishi mumkin, bir qarashini o'zi ham bu zo'ravonlik degan javoblar berishadi ayollar. Endi bu yerda ularga biz o'sha muloqotlarga chiqqanda tushuntiramiz. Ya'ni bu zo'ravonlik deb baholanishi uchun va biz aytayotgan mana shu mexanizmlar ishga tushishi uchun albatta u siklga ega bo'lishi kerak. Ya'ni sikl o'sha to'rtta o'sha darajasi mana psixolog ham aytib o'tdilar. Shu darajada bu takroran 2-3 tadan o'tgandan keyin bu haqiqiy zo'ravonlik bo'ladi. Lekin ba'zi maishiy nizolar bor. Maishiy nizolarda ikki taraf kelisha olmayapti. Aytaylik, u mol-mulk yuzasidan kelib chiqqan bo'lishi mumkin. Uydagi tozalik yuzasidan yoki bolalarni tarbiyasi bilan bog'liq holatlarda yuzaga kelishi mumkin. Ana shu holatlarda yuzaga kelgan nizolarda ham misol uchun zo'ravon o'z harakatini namoyon qilgan bo'lishi mumkin, lekin u takrorlanmasa bu zo'ravonlik deb jazoga tortadigan darajada emas hisoblanadi. Demak, takror bo'lsa bu sikl bo'lishi kerak. Tabiatida kasallikka aylanar ekanda, to'g'rimi? Shuni amalga oshirishga harakat qiladi, ya'ni zo'ravonlik bilan o'z maqsadiga erishadi. Buni aytishimdan asosiy sabab ba'zi holatlarda ayollar ham mana shu berilayotgan imkoniyat, imtiyozlardan ba'zi holatda suiiste'mol holatlari ham uchraydi, yoki himoya orderini misol uchun biz amaliyotda ko'rdik, bir yilda 5-6 martalab so'rash holatlari kuzatiladi. U majburdir balki so'rashga, shuni himoyaga majburdir. Yo'q, u holatlar ham bor. Misol uchun hozir bugungi kuni qonunchilikda bir yildan oshiq muddatga cho'zib himoya orderini berish ta'kidlanadi. Lekin bu yerda o'sha aytib o'tilgandek zo'ravon bilan ishlash o'sha mexanizmini kuchaytirishimiz kerak. Agar ikki taraflama yondashuv yuzaga kelsa, chunki biz hozir faqat xotin-qizni o'zi bilan unga psixologik yordam ko'rsatib, huquqiy yordam ko'rsatib ishlayapmiz-da, zo'ravon bilan ishlash holatida ozgina kamchiliklar yo'l qo'yilyapti. Rahmat fikrlar uchun. Hozir marhamat, masalan, juda ham to'g'ri ko'tardingiz, zo'ravon bilan ishlash. Mana biz ilgari ta'sih va zo'ravonlikka uchragan ayollarimizni reabilitatsiya markaziga yotqizardik, u ayollarga psixologik yordam berardik-da, uyga chiqarib yubordik. U zo'ravon kim? Zo'ravon bilan ishlash degan masala oldimizga qo'yilmasdi. Lekin mana Vazirlar Mahkamasini qabul qilgan reglamentida aynan mana shu zo'ravon, baribir zo'ravonni ham biz bilishimiz kerak. Uni ham balki muammolari bordir. Unda ham qanaqadir topish tutish yaxshi emasdir, yoki kasaldir, yoki o'zi psixologik yordamga muhtojdir. Mana shu reglamentda zo'ravon bilan o'sha uchastka noziri hamda xotin-qizlar faoli nazoratga oladi. Mana hozir siz aytib o'tdingiz, shu nazorat reja tuzadi. Buni tepasida Milliy gvardiyani nazorati ta'kidlab o'tilgan. Demak, hozirgi kunda siz mana ko'rsatuv boshida aytib o'tdingiz, qayta-qayta himoya orderi olyapti, bu holatlar ko'payapti va oxir oqibatda og'ir asoratlarga olib kelyapti dedingiz. Mana nazarimda mana shu qarorlarni nafaqat reabilitatsiya markazi yoki ichki ishlar, hamma hamkor tashkilotlar birgalikda bitta yoqadan bosh chiqarib ishlaydigan bo'lsak, albatta natijaga erishamiz. Lekin ko'paydi degan gapga men qo'shilmayman. Chunki ilgari hammamiz bilamiz, ta'ziq va zo'ravonlik umuman gapirilmagan, umuman statistika yuritilmagan va bu haqda hech qayerda gapirmagan biz. Mana hozir demak, oshkor bo'lmagan, to'rt devor orasida qolib ketgan. Qolib ketgan. Hozirgi kunda oshkora ijtimoiy tarmoqlarda ham, mana televideniyada ham, radioda ham, hamma joyda baralla buni befarq emasligimizni ko'rsatyapmiz. Demak, albatta natija beradi deb o'ylayman. Marhamat, fikrlar bor edi. 20 yildan beri o'sha ayollar stadiy zo'ravonlikka uchragan, biz himoya orderi berib kelgan bo'lsak, haqiqatda oldin bir oy berganmiz. Bir oy juda kam muddat bo'lgan. Haqiqat bir oydan keyin yana zo'ravon davom ettirgan zo'ravonlikka.
Undan keyin mana o'tgan yili 23-yil 11 aprel kuni 829 sonli qonun qabul qilindi. Mazkur qonun bilan himoya orderlari 1 oydan 1 yilgacha uzaytirib berildi. Hamda sud tomonidan uzaytirilishi belgilab berildi. Endi sud 4 oy, 5 oy, 1 yilgacha uzaytirib berishi mumkin. Shuningdek, mana oldin faqat biz jabrlanuvchi bilan ishlagan bo'lsak, reabilitatsiya joylaganmiz, uni sog'lom turmushga qaytargan zo'ravon shaxs qolib ketgan. Mana 175 sonli qaror bilan haqiqat o'sha profilaktika inspektori hamda xotin-qizlar faol tomonidan u bilan suhbat o'tkazishi, o'sha ayolimiz reabilitatsiya markaziga joylangandan keyin o'sha zo'ravon shaxs bilan tuzatish dasturidan o'tkazishlari belgilab berildi. Uni nimaga shu zo'ravonlik sodir etayotganligini aniqlash, muammolarni aniqlab, agar u ishsiz bo'lsa, ishga joylash, o'sha aytganlari spirtli ichimlik rujuq qo'ygan bo'lsa, sog'liqni saqlash bilan ishlash, psixologlar, mana inspektor psixologlar bizga jalb etildi shu zo'ravon shaxslar bilan ishlash bo'yicha. Undan tashqari mana o'sha himoya order berganimizdan keyin oila 6 oy davomida nazorat qilish belgilab berildi. O'sha mahalladagi profilaktika inspektori, xotin-qizlar faoli hamda ijtimoiy xizmat xodimlari tomonidan o'sha oila 6 oy davomida monitoring qilib, nazorat qilish belgilab berildi. Shu joyda bular yaxshi fikr aytib o'tdilar. Haqiqatda masalan, shunaqa turlari borki, insonni o'zini shaxs xususiyatlari borda. Aynan isteroid ayollarimiz borda. Ular mana o'sha berilayotgan imkoniyatlardan foydalanib, ular nima qilish mumkin? Isteroid o'zlarining xatti-harakatlari bilan mana shu vaziyatdan foydalanish mumkin. Aslida mana shu zo'ravon bilan qurbon obrazi deb aytamiz. Bu obrazga insonlar bekorga kirmaydi-da. Ruha yetilmagan insonlar bor. O'shalar kiradi. Faqat atrofda qutqaruvchi kelursa, ularga bu obraz yoqimli-ku. U mas'uliyatni yelkasiga olayotgani yo'q. U uchun har doim qutqaruvchi inson bor. Balki o'sha paytda biz endi suhbatlar jarayonida ko'rganmiz. O'sha biz aynan qurbon deb o'ylayotgan, zulmga chidayapti deb o'ylagan ayolimiz o'sha obrazga kirib, aslida uni o'zi nima deydi, zulmkor ayol bo'lib chiqishi ham mumkin-da. Bu hayotda har xil holatlar bo'lishi mumkin. O'sha uchun albatta ham qurbon bilan ham o'sha zulmkor inson bilan birga ishlash va bu ishlash jarayonida psixologlarni to'g'ri diagnostika qilishi maqsadga muvofiq deb o'ylayman. Chunki insonlarning ruhiy holatini turli darajadagi buzilishlari bor-da. Oddiy bitta stressdan bo'lsa, masalan, psixologlar ishlash mumkin, lekin unda nevrotik o'zgarishlar bo'lsa, psixoterapevtlar, tibbiy psixologlar ishlash kerak. Lekin shunaqangi haqiqiy zulmda yurgan insonlar borki, ular zulmda ekanligini bilmaydida, ular o'zi og'ir psixosomatik kasalliklarga duchor bo'lgan. Ular marhamat yuribdi, shifokorlarda davolanishda yuribdi, nevropatologlarda yuribdi yoki og'ir darajada hattoki depressiyaga tushib qolganlar bor. Ular o'zi psixiatrlar ko'rigida yurgan bemorlar borda. Insonlar hozir mana so'zingizda qarang, e'tibor beryapman-da. Mana shu holatda yashaydi, zo'ravonlik holatida, lekin o'zi bilmaydi. Demak, bu o'sha tushunchalar bilan bog'liqmi? Ya'ni biz ham mana shunday yashaganmiz, sabr qilish kerak, chidash kerak. Albatta, o'sha qarashlar bilan bog'liq holat sifatida qaralganligi uchunmi bu? Demoqchi bo'lganimki, balki o'sha aynan juda ham ko'p himoya orderini so'rayotgan, o'shandan foydalanayotgan ayollarni o'zi shaxs xususiyatida buzilish bordir, ruhiyatida buzilish bordir. Haqiqatda aslida ular balki himoyaga muhtoj emasdir. O'sha tomonni ham tekshirish kerak. Qachonki biz faqat ularni himoya nima deydi, maqsad faqat himoya bo'laversa, inson shunaqada xuddi bolaga faqat yordam berursangiz, yordamga o'rganib qoladi-ku. Uni o'zini immunitetini, o'zini psixologik immunitetini ko'tarishga yordam berilsa, u boshqacharoq bo'ladi deb o'ylayman. Bu shakllangan shu bilan birga chekka mahallalarimizda, chekka hududlarda siz aytgandek taziqqa yillar davomida uzoq muddatlarda jabrlanib keladi-da, haligacha o'sha haq-huquqini bilmasdan, qonunlarni bilmasdan, bizning mamlakatimizni shunchalik mehr e'tiborini bilmasdan bekitib kelayotgan ayollarimiz ham bor-da. Ular uyaladi, o'sha oiladagi vaziyatni olib chiqishdan uyaladi. To'g'ri. Mana ko'pincha shu oilaga kirganimizda shu zo'ravonlik uchragan ayollarimiz bor-da, bir marta, ikki marta, uch marta, lekin hech qachon ular or biladi murojaat qilishi, o'sha ko'nikkan shu narsaga. Shu maqsadda mana yaqinda Vazirlar Mahkamasi qaror chiqdi. Mazkur qaror bilan joriy yilning 1-dekabrdan boshlab endi agar ayollarimiz 1 yil davomida 2 va undan ortiq zo'ravonlik uchragan bo'lsa, profilaktika inspektori tomonidan tashabbus
tariqasida himoya ordenlari berish vakolati beriladi. Oldin kirganimizda olishmasdi himoya ordeni. Ayolni o'zi so'ramasa ham beriladi. Ha, so'ramasa ham men tashabbus sifatida himoya ordeni rasmiylashtirib beriladi. Undan tashqari endi ayollarimiz MyGov.uz orqali ham himoya order olish bo'yicha murojaat qilishlari mumkin. Mazkur murojaat profilaktika inspektorining planshetiga kelib tushadi hamda zudlik bilan borib o'rganib, holatni agar himoya orderi kerak bo'lsa rasmiylashtirib berish vakolatlari beriladi. Fikrlar bor edi, qolib ketmasin, marhamat. Oilaviy nizolarda, vaziyatlarda ikkita eng qiyin bo'lgan holat bor-da. Birinchisi ayol o'sha tilini tiya olmasligi. Ikkinchisi erkak qo'li va tilini tiya olmasligi. Mana shu to'qnashuvda kim ustunga o'zarga o'ynab, o'sha ayol erkakni battar g'azabini qo'zg'ab, agressiyasini qo'zg'ab, uni o'sha zo'ravonlik ko'rsatish, tan jarohati yetkazish, kamsitish darajasigacha olib kelib qo'ygandan keyin erkak ham o'zini boshqara olmay, o'sha zo'ravonlikka moyilligi bor bo'lgan agressor erkak va natijada mana oilada yana bir zo'ravonlik, nizoli vaziyatlar, o'sha tazyiq va boshqa eng og'ir holatlari bunda og'ir tan jarohatlari olish bilan hattoki bir umrga nogiron bo'lib qolish holatlari mana ko'ryapmiz juda ham og'ir tan jarohatlari yetkazish hattoki joniga suiqasd qilish bilan yoki suitsid bilan o'sha jabrdiyda o'z joniga suitsid qilishi bilan amalga oshayotgani va bu oilaviy nizolarda eng katta jabr ko'ruvchi aynan voyaga yetmagan farzandlar bo'lyapti. Mana shu muhitda katta bo'lgandan keyin ertaga ular ham bolalik travmasi asosida o'zi barpo etgan oilasida mana shu holatni takrorlashi agar uni bolalik travmalari bilan ishlanmasa. Xoshida opa hozir juda muhim yo'nalishlarni mana o'sha og'riqli jihatlarini aytib o'tyapsiz. Endi mana ko'rsatuvimiz shu qadar tez o'tib ketdiki, mavzu muhimligi uchun, dolzarbligi uchun. Bizni teleekran orqali teletomoshabinlar kuzatyapti. Ayollar, bolalar bo'lishi mumkin. Turli yoshdagi, turli sohadagi mana fikrlarni eshitadi va ular ko'nglidan o'tkazishi mumkin, aytish oson. Lekin agar mana shu holatga tushganda har kim o'zi biladi o'zidan o'tganini deb aytishi mumkin. Endi yosh ulug'larimizga murojaat etmoqchiman. Mana shunday holatdagi mana fuqarolar bo'lishi mumkin. Ularga nima tavsiya bera olamiz? Dastlabki holatda marhamat. Hozir yoshlar tez qaror chiqarib qo'yishyapti-da. Yashamayman yoki ayollarga men o'zim boqib olaman deydi-yu, lekin ikki o'rtada mana Xurshidxon aytganlaridek bolalar jabr tortib qolyapti. O'sha uchun 7 o'lcha bir kesishimiz kerak deb o'ylayman. Bu uchun biz albatta mana shaharimizda har bir mahallaga kirib bordik. Barhayot turmush tarzi mavzusida biz albatta shu kirib borgan joyimizda psixologni diniy ulamolardan erkaklar ko'p joyga bo'lsa imom xatiblarni otinoylarni olib bordik. Diniy tomondan ham ular tushunchalar berdi. O'ylaymanki mana shularni o'ylab to'g'ri qabul qilib hayotimizni chiroyli qilib boshlashimiz kerak va yashashimiz kerak deb o'ylayman. Rahmat fikrlar uchun. Albatta, biz kelgusi dasturlarimizda mazkur yo'nalishni yana boshqa bir jihatlarini tahlil qilamiz. O'ylaymizki, biz har doim ko'rsatuvda mana shu mavzuga to'xtalar ekanmiz, ko'nglimiz og'riydi va qachon barham topar ekan, qachon o'sha ko'rsatkichlar, foizlar kamayar ekan degan fikrlar o'tadi har birimizdan. Nafaqat boshlovchidan, balki har bir ishtirokchidan ham. Shuning uchun yuqorida aytilganidek, aynan mazkur yo'nalishda har bir tashkilot o'z vazifasini a'lo bajarishi qolaversa, jamoatchilik nazorat, befarq bo'lmaslik, hatto jim turgan o'sha zo'ravonlikka uchrayotgan insonga yordam berishi kerak bo'ladi har bir inson. Endi bugungi ko'rsatuvimizning asosiy maqsadi 16 kunlik faollikka urg'u berildi, ya'ni 25 noyabrdan boshlab xotin-qizlarga zo'ravonlikka barham berish xalqaro kunidan boshlab 10 dekabr inson huquqlari kuniga qadar davom etadi va o'ylaymanki, nafaqat 16 kun ichida emas, balki har doim inson bir-birini qadrlash kerak. Chunki inson ulug' u mana shu jamiyat rivoji uchun hissa qo'shadi. Ekspertlarimiz fikrlari uchun barchaga minnatdorlik bildiramiz. Mahalla telekanali Minbar dasturida yana muhim mavzularda ko'rishguncha omon bo'ling deymiz.